assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Odil Azimov. Demak, bugun 2018 ning oxirgi kuni. Demak, biz hozir yangi yilni nishonlagani. Demak, azizlar, sizlar bilan o'sha joyda ko'rishguncha. Bye. Hozir mana shu videoni ko'rayotganlar. Bilmayman, Odil bu videoni hozir qo'yadimi YouTube'ga mani yoki kesib tashlaydimi, bilmadim-u. Ishqilib, keyingi yillarda ilohim hammalarga omad, sihat salomatlik, baxt, sog'lik, ana yurtimizga porq nima desa bo'ladi? Porlo yurtlardan, mamlaka yurtlardan bo'lsin ilohim. Assalomu alaykum. Yaxshilar, qalaysizlar? Xullas, biz Dubayda meni gangsterlarim bilan Xudo xohlasa Odil Azimov kanalida obuna bo'lishni vashcha unutmanglar. Tatratib tashlanglar, garochi. Plus, nima demoqchiman? Hammalarni kirib kelayotgan yangi yillar bilan tabriklaymiz. 2018-yil ushalmang orzular. Obязательно 2019 ushalishini talab qilamiz. Biz bilan birga bo'linglar. Odil Azimov kanali Gustav Chatter Gang. I'm sorry, man. Odamni qarang, Temur. Menga ham follow qilinglar, otaxon. Fikr bersin birinchi. Bo'lsa istasini bo'lsin. Qarish siz bilmayman, bittalar mikrofon, siz mikrofonni olib yurasiz. Ko'rib qolasiz, undan kelayotgan bo'ladi. Bittasi ashillar chiqirsin. Yangi muvaffaqiyatlar. Qiyin emas, u to'g'rimi? Odil Azimov kanaliga omad. Hamma obunachilarga yangi There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. When no one knows me, it's not lonely. It's a necessary thing. It's a place I made up. Find out what I made up. The nights I stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me. I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up, that's my part. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. Xo'p do'stlar, mana biz yetib keldik manzilga. Hozir biz nima deydi? Salyut, ya'ni mushakbozlik bo'ladi. Aketvatsiz. Dubayda Blue Water, ya'ni yangi qurilayotgan chahpalay. Oldingi vlogimda ko'rsatganman, chahpalay haqida, vlog haqida ma'lumot berib o'tganman. Hozir biz do'stlarimiz bilan kutyapmiz. 3 minut qoldimi? Juda ham qiziqtiring. Yonib ketdi, sabab juda ham yugurib keldik. Happy New Year!
خوارش داریز من شرمه یو کنه هم شر شرلر اولا ویدیو گوات تکار هست من نمیده؟ درون درون ها درون ده واو That's amazing استان هم داره گرگمز مستقلی لگم نه اون اقضی بر اینتمنت داره سلام علیکم دوستر من بگیون گردتون یعنی زدی که من بالدار بودن برنم یه گردیک جبیر دوباین این جبیر دنیز آیدن من بگیون بو سفر بوش موشای وازی درسته بولد جده هم چرالی هم بجه الله کفیت ده بزدار یه ونگیل 2009 چیر یخش بخلی آمادی بود که سم هم برای جاتلی بوسن کنگیلی یخش آمادی بود بندن یخش را کفیت لرده بندن یخش را سر سنه گرشن از از دوستان من اکنون اینگیزه برنامه جدا جواب تازه ات بیرون برنامه ز نمیدید یکی لش کردن هستم از سر یک هفته که رحمت و شو آرده سر نه هم شو 2019 یل یعنی یعنی یل بلند مبارک بود که من اول اینگیز یه بخش سعادت پایز برکت طلب کلام و البته که اینگی کورس تو لرده کورس کنچه هایر سلامت بولی لازده Bye-bye. There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely. It's a necessary thing.